Oshning anar kichik rayonda yangi qurilgan 64 xonali ko'p qavatli uy yashovchilariga topshirilganiga 1 yil bo'ldi. Yashovchilarga ko'ra uy tomidan suv oqadi, biroq bu to'g'rida hech kimga arz qilishmay qishni o'tkazishgan. Lekin shu kungacha uyni ta'mirlash ishlari olib borilmagani sababli jamoatchilikka bu borada oshkor qilib qo'yishga qaror qilishgan. Tepkichlarda barda qurilma qolib ketgan. Qurilganlarning bari sifatsiz bo'lganidan uje cho'kib Buna dedi suların bari da aşıp taşıp nemlerge girip atat. Narroqqa maşina qoyuluvchi joy qurilishi kerak edi, biroq qurilmay qolib ketdi. Asfalt yo'llari esa ko'chib undan chiqqan suv uyning yerto'lasiga oqayapti. Xonalardagi suv quvurlarining barchasi teshilib, undan ham suv chiqsa uyni qoplaydi. Ko'plab batareykalar teshilib qolgani uchun qishda juda qiynaldik. Qurilish materiallar, armaturalar Xitoyniki, sifatsiz materiallar. Ushlasang sinib qoladi. Suv jo'mraklarini burasang suv chiqmaydi. Chiqsa ham qayta yopilmaydi. Kelib ko'rib to'g'rilaymiz deb ketishgan. Haligacha biror kimsa kelmadi deydi bu uyda yashovchi Asilbek. O'z ismini aytishni istamagan uy egalaridan biri esa mana bularga to'xtaldi. Bu yerda murun jarima nelga o'rganda jarim bergan emasda. Anan keyin bu yerda paravoyga suv berib turib, qayra paravoy to'xtatganda paravoy tabelini jarilib ketgan. Avvaliga uyning yarmini 2010-yil voqealarida jabr ko'rganlarga berilgan. 16 kvartira esa noma'lum sabablar bilan berilmay kelingan. O'shanda suv berilganda suv quvurlari yorilib, uylarning ichini qoplab, devorlar ko'chib ketgan. 16 kvartiraning gaz, suv, hojatxona, vanna va boshqa tutqichlarni o'g'irlab ketishgan. Men o'sha uylardan biriga kelganimga 20 kuncha bo'ldi. Bizga berilgan paytda eshiklari ochiq, ichi juda yomon ahvolda edi. Hattoki rezetka va eshik tutqichlarini ham olib ketishgandi deydi. O'shning anal mikrorayonda qurilgan yangi ko'p qavatli uyning yashovchilaridan biri. Ko'p qavatli mazkur uyning qo'mita rahbari Roza Qosimovaning aytishicha, uy yashash uchun berilganiga 1 yil bo'lgan bo'lsa ham, shu kungacha gaz berilmagan. Aynalar singan, ko'p orta taraflarini ko'rsanglar, aynalar singan. Ashna bo'lib, вообще ужасов, ужасов состояние. Дефектда бу учи, дефектный состояние нима qilingan? Berilgan jek принимать qilmagan. Hozir biz mana meriyadan nima qildi? Gostirgistirga bordik, pozivitsil deb dokument oldik. Nigodim sasayani, mana hozir yer o'tiryapti. Kolodislar ochiq. Ikkita bola, ikki minta kolodiska tushib ketdi. Masa, hozir jitilar kelyapti, gaz yo'q. Iye, тем более, совсем gaz yo'q bizda. Ulanmaganda gazchi. Только свет, да, плита. Dedi Roza Qosimova. 2010-yil voqealarida jabr ko'rganlar uchun O'sh va Jalolobodni qayta tiklash direksiyasi tomonidan qurilgan 11 ta boshqa ko'p qavatli uylarda ham shunga o'xshash muammolar borligini o'sha uylarda yashovchilar aytib keladi. Direksiya esa bunday holatga qurilish firmalari aybdor ekanini aytib keladi. Biroq qurilish firmalari ta'mir talab joylarini tuzatib berishni va'da qilmoqda. Ayni paytda O'shda hovli uylarning ham qurilish ishlari davom etmoqda. O'shliklarga ko'ra hovli uylarning qurilishida eng katta muammo usti haqlari bo'lmoqda. Bu borada ozodlikka O'shning Cheremishki mavzeyida istiqomat qiluvchi Xayrullo Jalolov mana bularni aytib berdi. Hozir endi takastray materiallarni hammasini bir berib qo'ydi. Odamlar endi usti haqiga pul topib shuna qilish kerak xolos. Boshqa mahallalardachi? O'tdi biz singar bir xil. Tog' orqasi Navoiy ko'chalari ham shu ahvol. Navoiy ko'chalari faqat to'xtab turibdi. Ularda muammosi mana shu stray material, usta haqi, bular bergan usta haqi tumanidan g'ishga yetmaydigan darajada pul ajratilgan. Hukumat qancha beryapti, usta haqi qancha bo'lyapti? Hammasi uydan tutib buzish uchun 30 ming beruvdi. Ikki xona 30 kvadratga. Tumanidan boshlab yopib kirishigacha. Uch xonaga 50 ming pul ajratilgan usta haqiga. Ustalarni qonunni boqish kerak, ularni qo'shib shunaqa qildi. Usta haqida trafikres degan mahalda bitta g'ishda 2,5 so'm, 3 so'mdan urildi. Bu safar endi 4 so'm, 4,5 so'mga chiqdi. Bitta g'ishda urishi. Savol bo'lsa, o'tgan yil 780 ga, bu yil 120-130 ga chiqib ketdi. Qon yopishi ham kvadrat metri 120-140 ga chiqdi. Deydi Xayrullo aka, Sherzod Ozodlik radiosi uchun.